Bugungi kunda hech bir soha va tarmoq rivojini ilm-fan va innovatsiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Elektrotexnika sanoatida ham mahsulotning raqobatbardoshligini oshirish maqsadida sohani ilm-fan bilan uyg'un holda rivojlantirish choralari ko'rilyapti. Yig'ilishda davlat rahbari elektrotexnika yo'nalishida 4 ta yangi markaz tashkil etilishi borasida topshiriq berdi. Markazlar tarmoq mutasaddilari va korxonalar hamkorligida yil yakuniga qadar tashkil etiladi. Buning uchun Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilm-fanni moliyalashtirish va innovatsiyalarni qo'llab quvvatlash jamg'armasidan mablag' ajratiladi. Mana shu yilni oxiri bilan 4 ta elektrotexnika sanoat korxonamizda biz R&D markazlarini tashkil qilish bo'yicha topshiriqni oldik va bu joyga shu innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash jamg'armamizdan 10 milliard so'mlik loyihalarni shakllantiramiz va buni e'tiborli tarafi shundaki, prezidentimiz tomonidan topshiriq berilganda mana shu 10 milliardni yoniga barcha uyushmalar, tarmoqlar ham teng ulushlarda mablag'larni yo'naltirish vazifasi qo'yildi. Bu markazlarni vazifasi joriy qilinayotgan yangi qo'shimcha qiymat yaratuvchi texnologiyalar chuqur ilmiy tahlildan o'tkaziladi va ishlab chiqarishga moslashtirish bo'yicha takliflar doimiy ravishda tayyorlab boriladi va natijada mana shu ishlab chiqarishni salohiyati juda ham kengayadi. Bu mablag'larni tanlovlar doirasida, raqobat doirasida tez orada loyihalarga ajratamiz va bu markazlarni tashkil qilish ishlarini amalga oshiramiz.